Assalomu alaykum barchaga. Siz ko'rish kerak kanaldasiz. Bugun biz sizlarga yana eng ajoyib savollarni taqlaganmiz. Siz savollardan nechtasiga to'g'ri javob berganingizni eslab qoling va video oxirida kommentariyada yozib qoldiring. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Unda biz boshladik. Birinchi savolga o'xshash savolni maktabda juda ham ko'p eshitganmiz. Agar kabutarlar bittadan daraxtga qo'nishsa, ulardan bittasiga daraxt yetmaydi. Agar ular ikkitadan bo'lib daraxtga qo'nishsa, unda bitta daraxt bo'sh qolib ketadi. Savol: kabutarlar va daraxtlar soni nechta? To'g'ri javob 4 ta kabutar va 3 ta daraxt dedi. Shunda ular bittadan qo'nishsa, bittasiga daraxt yetmaydi. Ikkitadan qo'nishsa, bitta daraxt bo'sh qolib ketadi. Aqldan ozgan qotil har oy bitta odamni o'g'irlab ketib, o'zining uyining podvalga qamab qo'yardi. Afsuski, qamalgan odamda qutulish imkoni bo'lmay, ochlikdan halok bo'lardi. Meri ham aqldan ozgan qotil qo'liga tushdi. U kechqurun uyiga qaytayotganda xushini yo'qotdi va ko'zini podvalda ochdi. Ammo Meri sarosimaga tushmadi. U bu yerdan chiqish yo'llarini qidirdi. Podvaldagi yagona eshikka kodli qulf qo'yilgan edi. Ko'rinishdan qotil Meriga qochish uchun imkon bergan ko'rinadi. Sababi Meri yerdan kodni topishga yordamlashuvchi qog'oz topib oldi. U yerda koddagi ikkita raqam yozilgan. Bular 2 va 5. Meri esa qolgan ikkitasini topishi kerak. Raqamlar rasmdagi kvadratlar sonini bildiradi. Birinchisida 2 ta kvadrat, ikkinchisida 5 ta, uchinchisida esa 14 ta. Demak, qolgan 2 ta raqam bu 14. Afsuski, qotilning qolgan qurbonlari buni topolmagan. Albatta, Meridan boshqa. Chunki Meri ko'rish kerak kanalga obuna bo'lgan edi va bunday savollar Meri uchun qiyin emas. Shunday ekan, siz ham kanalga obuna bo'lishni unutmang. Tasavvur qiling, og'ir ish kunidan so'ng uyingizga qaytmoqdasiz. Ammo shu vaqtda atrofdagi hamma asosan zombilarga aylanib bormoqda. Siz esa buni faqatgina uyingizning oldida to'planib turgan zombilarni ko'ribgina tushundingiz. Siz uyga kirib, eshiklarni qulflab, derazalarni taxta bilan mixlab qo'ydingiz. Endi uyga hech qanaqa zombi kira olmaydi. Ammo shunchaki o'tirib bo'lmaydi. Nima qilishni o'ylab olish kerak. Yordamga kimdir kelib, zombilarni yo'qotishini kutish yoki qurol qidirib topib, o'zingizni o'zingiz himoya qilish yoki barcha idishlarni suv bilan to'ldirib, barcha batareyaga va qurilmalarni quvvatini to'ldirish. Bulardan faqatgina bitta variantni tanlang. Birinchi variant to'g'ri kelmaydi. Bunday vaqtda boshqalardan yordam kutish kerak emas. Ikkinchi variant yaxshiroq, ammo to'g'ri kelmaydi. Sababi siz allaqachon uydagi hamma eshik derazalarini yopib bo'lgansiz. Hech qanaqa zombi kira olmaydi. Hozir sizga hech qanaqa xavf bo'lmayotgan vaqtda iloji boricha ko'proq suv to'plab, telefon, fonar va boshqa kerakli qurilmalarni quvvatini to'ldirib olish kerak. Sababi bunday holatda tez orada shaharda suv va elektr o'chadi. Ularsiz tirik qolish esa yanada qiyinroq bo'ladi. To'g'ri javob 3-chi variant edi. Endi esa diqqatli bo'lib, sizga ko'rsatilgan emojilarga qarang va bu qaysi kasb ekanligini toping. Birdaniga bu veterinar degan bo'lishingiz mumkin. Ammo bunisini topa olasizmi? Bu safargisi odamlarga dam olishga ketishga yordam beruvchi turistik agent edi. Bu kasb nomi stilist edi, topa oldingiz degan umiddaman. Nima deb o'ylaysiz, bu qaysi kasb? O'z variantingizni hoziroq kommentariyada yozib qoldiring.
Mr. Robinson politsiyaga qo'ng'iroq qildi va uni 5 minut oldin o'marib ketishganini aytdi. Men uyga qaytayotgandim va deyarli uy yaqiniga kelgandim. Shu vaqtda oldimga bir niqobli odam keldi, pullarim solingan sumkani oldi va qochib ketdi. Men hech narsa qila olmadim va bor umidim sizlar o'g'rini topishlaringizdan debdi. Politsiyachilar shunga o'xshash o'g'irlik qilgani uchun qamalib chiqqan 3 ta gumondorni chaqiribdi. Mr. Robinson o'g'ri niqobda bo'lgani uchun uning yuzini ko'ra olmagan, ammo o'g'rining qo'lida odam boshi tasviri tushirilgan tatuirovka borligini esladi. Xo'sh, bulardan qaysi biri haqiqiy o'g'ri? Mana bu yigitda tatuirovkalar ko'p, ammo bosh qismga o'xshagani yo'q. Mana bunda bor, ammo qo'lida emas. Bu yigitning esa qo'lida odam tasviri tushirilgan tatuirovka bor. Bu degani o'g'ri topildi. Endi esa video ustidagi savol. Bu yerdagi shifokorlardan qaysi birini qotil deb o'ylaysiz? O'z variantingizni kommentariyada yozib qoldiring. Kichik Jek dahshatga tushib qoldi. U kunduz kuni odatdagidek xonada televizor ko'rib turgandi. Shunday vaqtda televizor ichidan vampir chiqib keldi. Jek qo'rquvga tushib qoldi, ammo o'zida kuch topib, u xonadan qochib chiqdi. Unda vampirdan berkinish uchun joy tanlashda bir necha soniya bor. Qorong'u podvalga tushib, u yerdagi asboblardan qurol sifatida foydalanish yoki bo'lmasa oshxonaga o'tib, oshxona buyumlari orqali vampirdan o'zini himoya qilish. Siz bunday holatda qayerga qochgan bo'lardingiz? Jek bu yerda oshxonani tanladi. Buning yaxshigina sababi bor. Vampirlar quyosh nuridan xalok bo'lishadi. Oshxonada esa quyosh nuri yetarlicha. Albatta, podvaldan farqli o'rlaroq. O'zingizni diqqatlayman deb o'ylaysizmi? Hayvonlarni klonlaydigan kosmik stansiyada g'alati hodisa sodir bo'ldi. Barcha it va mushuklar qafaslardan chiqib ketishdi. Endi esa ular uchib yurishibdi. Ular orasida faqatgina bir dona hayvon klonlanmagan. Siz esa diqqat bilan qarab ulardan qaysi biri yolg'iz ekanligini topa olasizmi? Faqatgina mana bu mushuk yolg'iz, qolgan barcha hayvonlarning o'z klonlari bor. Hozir sizga bir nechta suratlar ko'rsatiladi. Ular orasida vaqtlararo sayohat qilgan odamlar bor. Siz esa rasmlarga diqqat bilan qarab, odamlardan qaysi biri kelajakdan kelganini topishingiz kerak. Mana bu qizning qo'lida telefon bor. Juda g'alati, kimga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lgan ekan-a? Bu davrda aniq quyoshdan himoya qiluvchi ko'z oynaklar mavjud bo'lmagan. Qaranglar, mana bu ritsarda selfie tayoqchasi va telefon bor ekan. Kelajakdan bir selfie tushish uchun kelgan bo'lsa kerak-a? Xo'sh, sizga savollarimiz yoqdimi? Ularni topishga qiynalmadingizmi? Endi esa nechta savolga to'g'ri javob berganingizni kommentariyada yozib o'ting. Agar hali ham kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Shunda keyingi videolar chiqishi anchagina tezlashadi. Sizlar bilan Ko'rish kerak kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.
Sizlarni eng zamonaviy o'yinlar, ajoyib sharhlar ostida olib boriladigan o'zimning Grand kanalimga taklif etaman. Kanal hali yangi, qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Kanal manzili videosida va kommentariyada bo'ladi.